Imron, yana бардак, yana bomba tushdimi? Mayli, adam yuboradi. Ado, piroq pishirib bering menga. Asalim, hozir duxovkani yoqish kerak, keyin xamir qilish kerak. 1 soat vaqt ketadi kamida. Ertaga qilib berma, ozgina uxlang. 10 ta bahona topasiz. Man o'zim duxovkasiz qilib beraman. Aha. Assalomu alaykum, Sariyog'ira bormi? O, odam ish ko'rgan Olyo Sariyog'i-ku. Pirogga narsalarni shu yerdan olaman. Hisoblab bering. Hamma narsa bor-da shu magazinda. Boshlaylik. Как всегда. Ertalabki nonushta. Issiq yoki mazali taomlar. Barchasi Aleo bilan yanada yoqimli. Eng zo'risi, uzoqqa borish shart emas. Hammasi uyingizga yaqin Assorti Market do'konlarida. Nimadir bo'ldi-de. Mayli, adam yuboradi. Imron, nimani hidi chiqyapti? Imron, yana бардак, yana bomba tushdimi? Ado, sizga завтрак tayyorlab berdim. Уборка ni keyin qilamiz. Imron, buni o'zing tayyorladingmi? A, masalliq yo'q edi-yu. Qayerdan olding? Assorti Market mana shu yerda ochildi. Ha. Borib keldim. O'zing borib keldingmi? Да. Voy, qo'ylik, qani, bismillah. Uy. Bismillah. Ey. Yorib yuboribsan, bola. Mayli. Perfect. Perfect.